Hikmat serial bana bana. Bugün yana syomkasidamiz bir kamol mana. Selam aka. Keginam. Muyassara Panberdi Qulova. Og'ir sahna o'shanga xalaqit bermay qo'qolaman. Jamshid yaxshimisan? YouTube kanalimga yana mani xush kelibsan. Assalomu alaykum, umid akam, Iskandar muxlislar. Umid Iskandar YouTube kanallarida chiqqanimizdan baxtiyormiz. Voy gap yo'q. Aktyor tayyorlandi. Labbe. Da. Nima ge unda ko'rinishingiz xomush. Mana kiram. O'rtoqlar, sizga yomon so'ramas. Hozir xuddi o'sha sahnada. Bilan birgalikda bir narsani aytib o'tib ketishim kerak. Zo'r yig'lashni bilgan odam genialni aktyor hisoblanmaydi. Qanaqadir xalqimizda shunaqa bir aktyor bo'lsa, значит, yig'lashni bilmasa, значит, aktyor emas degan tushunchalar bor. U noto'g'ri. O'zi yig'loqqa bajizning odamlar bor, ular lekin zo'r aktyor degan emas. Tuhmat serialini ko'rish davom etsanglar, nima uchun yig'laganimizni ko'rasiz. Yaxshi ko'rish. Endi hammada har xil keladi bu narsa shunaqa. Yaxshi ko'rish. Ham prodyuser, ham ish proyekt. Boshdan bosh. И целого мира мало. Братская любовь. Мана бу анча йилдан бир ортиб кетган ойнаймиз деб юрамиз. Итальян анча сенга кечир. Бар. Маш макав кана. Лекин такой мастер класс берин мисол. Сез. Сен жоп келди. Пуф келди. Кита макар.